Assalomu alaykum, mehr qullar kanaling aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Xonadonlaringda faqatgina yaxshilik kunlar bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda qog'ozdan qilingan turbachalarni qanday bo'yashligini ko'rib chiqamiz. Avvalgi darsimizda har xil qog'ozlardan, jurnaldan anamday turbachalar qilib olgan edik. Mana shularni qanday qilib bo'yalishligini ko'rib chiqamiz. Uning uchun men mana shunday chashkada suv oldim. Buni bankiga quyib olaman. Bu taxminiy olinadi. O'zlaringa bog'liq mana. Yarimdan ko'ra ozroq bo'ldi. Endi bunga bitta kichkina qoshiqda klei solib olamiz. PV klei solamiz. Mana. To'la bitta PV klei solib oldik. Buni yaxshilab aylantirib olamiz. Yana bir qoshiq gruntovka. Anamday qurilish mollari sotiladigan magazinda sotiladi gruntovkalar. Bundan ham bir qoshiq solib olamiz. Endi buni yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana hozir aralashtirib, keyin ko'rsataman sizlarga. Mana sutga o'xshagan massa hosil bo'ldi. Bunga endi mana bunday koller qo'shib olamiz. Bu har xil rangda bo'ladi. Bu ham o'sha qurilish materiallari bor joyda bo'ladi. Bu jigar rang. Mana bunisi mana sariq. Mana shunday ranglar bo'ladi. Bulardan xohlagan ranglaringizni olib, ozgina agar sosalaring, bu ozgina qizil bo'ladi. Ko'proq sosalaring agar bu ozgina suvga aralashgan suvga aralashtirib qo'ygan edim. O'zi quyuq bo'ladi bu. Hozir yaxshilab aralashtirib olib, turbachamizni bo'yab ko'ramiz. Ana bu ozgina qo'shganimdan hamdek ochroq rang chiqdi. Hozir yana bitta turbachani sotib ko'rganimizda mana bunday ozgina to'qroq. Mana shunday rang kerak bo'ladi menga. Agar jichkina to'q qilsam ham bo'ladi. Bu hozir to'q turibdi, keyin qurigandan keyin ozgina oqaradi. Bundan to'q qilmoqchi bo'lmayapman. Shuning uchun buni mana shu rangda bo'yab ko'ramiz. Turbachalarimizni olib de shotkam bor. Shotkada shotkani botirib-botirib turbachamizni bo'yaymiz. Yarimidan bu tomonga qarab bo'yaymiz. Endi bu tomonini qo'yib, bu tomonini ham bo'yab olamiz. Menga ochgina pushti kerak. Juda to'q bo'lsa ham to'g'ri kelmaydi. Oq bilan pushtini aralashtirib, karzinkacha to'qiymiz. Sizlar bilan birgalikda shuning uchun ochroq pushti rangga bo'yayapman. Mana shu holatda buni keyin tagiga salafan qo'yibmi, qog'oz qo'yibmi, anamdek terib quritiladi.
Bu agar hava ısıq bo'lsa, 1,5 soatda, 1 soatda quriydi. Juda quritib yubormasdan olib, mana bunday salafanlarga o'rab qo'yiladi, chunki juda qurib ketmasligi kerak. Mana o'ralgan qog'ozim bor. Ha, uch tomoni ozgina ochib qolinadi. Bu tomoni ham ozgina ochib qolib, mana shunday qilib, rezinka bilan bog'lab qo'yib qo'yiladi. Keyin to'qiganda bu yumshoqqina bo'lib, egiluvchan bo'lib chiqadi. Shu holatda bo'ldi mana ranglarimiz. Qurigandan keyin bu qurimasdan oldin, bu qurigandan keyin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi darsimizda sizlar bilan bir chiroyli korzinkani to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Agar yoqqan bo'lsa, sizlar ham turbachalarni yasab, ranglab, tayyorlab qo'yinglar. Kelgusi darsda sizlar bilan o'qishni boshlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr.